بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محترم عزيز جماعة المسلمين رب مز الله عز وجل بعادات بحساب حمد الصلاة لرمز وجنابه في محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جاء صلواته صلّم درود تحيات لرمز بوسن alhamdulillah ramazon oyini mukammal holatda har bir kunlik ro'zalarni itmomiga yetkazishlik baxtiga va kechalari ulug' ibodatlardan sanalgan muborak taroveh namoziga qoim bo'lishlik baxtiga alloh azza va jalla muyassar qildi barchalarimizni ixlos bilan muhabbat bilan tutyab turgan ro'zalarimiz va ibodatlarimizni alloh azza va vajalla qabulu dargohayrasin bandachilik yuzasidan yo'l qo'ygan xatolarimizni kamchiliklarimizni alloh azza va jalla o'zi satri jamili bilan yopsin bugun mana alhamdulillah <coughs> ramazonni yigirma kunini ham alloh azza va jalla tugatish vaqtiga muyassar <laughs> qildi mana bugun inshaalloh hozir <laughs> soniyalardan boshlandi aytqum mina niron dahasi kirdilar <laughs> ya'ni ikkita daha bilan xayrlashdik avvalgi o'n kun rahmat dahasi va o'rta <laughs> daha mag'firat dahasini ham nihoyaladik mana endi hozirdan e'tiboran aytqum minan neyron dahasi boshlandi azizlar bu oxirgi o'n kunlik bo'lgan aytqum minan neyron dahasini avvalgi dahalardan ham ko'ra chiroyliroq ibodatlar bilan ko'proq zikr qilishlik bilan ko'proq olloh azza va jallaga iltijo qilishlik bilan gunohlardan xoli bo'lishlik baxtiga alloh azza va ajala muyassar qilsin habibimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayni oxirgi o'n kunlikka ya'ni hozirgi aytqu minan niron jahannamdan ozod bo'ladigan oxirgi o'n kunlikka alohida alohida urg'u berardilar alohida e'tibor berardilar chunki ungacha hammamiz charchaymiz toliqamiz mana salkam yigirma kundan beri tik oyoqda yurish ro'zador bo'lish kechalari uyqudan qolib ibodatda qoim bo'lish bu o'zi oson narsa emas bunga himmat kerak bunga g'ayrat kerak bunga alloh taolodan bo'lgan bir nusrat kerak bo'ladi o'z o'zidan banda bajarolmaydi bu ishlarni demak olloh yaxshi ko'ribdi yaxshi ko'rishlikni ishorasi shuki o'zini ramazon oyidagi ro'zasini tutishlikka muyassar qildi va kechalari ibodatda qoim bo'lib jamlanishlikka alloh muyassar qildi bu ulkan baxt bu juda katta sharaf bu sizu bizlar uchun alloh taoloni bergan eng katta imkoniyati bu shuning uchun bu lahzalar endi voy desakda dod desakda yig'lasak da qaytib kelmaydi ramazonni uchdan ikki qismi ketib bo'ldilar endi oxirgi daha qoldilar shu dahani finish deyiladi ya'ni musobaqani eng oxirgi belgilab qo'ygan chizig'i mana shuni bosib o'tib ketish kerak endi endi mukammal holatda toliqqanligimizga qaramasdan avvalgidan ham ko'ra <laughs> kuchliroq avvalgidan ham ko'ra <laughs> muhabbatliroq bo'lib ana endi shu o'n kunlikni ham o'tkazishligimiz lozim bo'ladi agar <laughs> bunda yalqovlik qilsak bu kechalarda <laughs> bu dahalarda g'aflatda qolsak judayam katta ne'matlardan bebahra qolib ketgan bo'lamiz azizlar allohn tabarak va taolo o'zini muqaddas bo'lgan kalomi sharifida sizu biz mo'min musulmon bandalarga xitob qiladi bu xitobi barcha mo'minlarga aloqasi bor yana aytadiki asta'idu billah ya ayyuhal lazina amanudu hulu fisilmi kafa ولا تتبعوا خطوات tata ya'ni ey iymon keltirgan zotlar barcha erkaklarga va ayollarga hidoyat nasib qilgan barcha musulmon ahliga ta alloh taolo iltijo amr qilyapti ey iymon keltirgan zotlar islomga sizlar ommatdan yoppasiga kirishinglar va hargiz hargiz shaytonni izidan ergashmanglar chunki u ochiqdan ochiq açıq dushmandir dedi mana alloh taolo ogohlantirdi demak biz ro'za tutsaku ibodatni tashlab qo'ysak yoki ibodat qilsaku ro'za tutmasak yoki ikkisini ham qilsaku qodir bo'lib turib zakotimizni bermasak va fitr sadaqotimizni ado etmasak u o'zimizni nafsimizga ma'qul kelgan narsani olsaku salgina mashaqqat bo'lgan narsani sekingina chetga uloqtirib qo'ysak bu shaytonni izidan ergashish deyiladi alloh taolo shuning uchun bizga iymon keltirgan zotlarga islomga yoppasiga kirishinglar deyapti bitta ishni işte bajarib ikkinchisini qo'yib qo'ymanglar deyapti hammasini barobar olib ketish kerak ham ro'za ham tutamiz alhamdulillah tirikchilikni ha, ham qilamiz tirikchilikka umuman aloqasi yo'q ha endi ro'za charchab qolyapman degan gap bo'lmaydi endi shu ham tirikchilik ham ro'za bo'lsaku tungi ibodatlarni ham ado etib uyqudan qolsak qanday go'zal bu uyqudan ham qolyapmizda kechalari tik oyoqda turib quvvat ketib ko'zdan nur ketib endi uxlaymiz deb shirin uyquga ketganda yana saharga uyg'onish kerak nimaga habibimizni bizlar uchun bergan talimlari saharlik qilinglar chunki unda baraka bor dedilar saharlik qilgan odam baraka topaveradi u barakatlik inson bo'laveradi xonadoniga ham baraka keladi rizqiga ham barokat keladi va umriga moliga ham baraka keladi shuning uchun mo'min musulmonlardi boshqa din vakillaridan farqimiz nima azizlar biz musulmon xalqi erta sahar turishligimizda farq e'tibor bersak kun bor tun bor alloh taolo uchun kun qadrlimi tun qadrlimi desa alloh taolo uchun tun qadrli nimaga kunduzi hamma tirikchilikda bo'ladi kunduzi kamdan kam odam uxlaydi kechasi esa hamma shirin uyquga ketadi demak haqiqiy ollohga saralangan bandalar mana shu tunda imtihondan o'tadi shuning uchun tundagi qilingan amallar tundagi qilingan ibodatlar tundagi qilingan duolar albatta ijobat endi tunni ham alloh uchun eng mahbubi qaysi ana xufton vaqti kirgandan to bomdodgacha vaqtni tun deb e'tiborga olamiz tunni olloh uchun eng qadrli vaqti saharlik vaqti hisoblanadi ya'ni uchga bo'lamiz kechani xufton vaqti kirgandan to bomdod vaqti kirgungacha bo'lgan holatni uchga bo'ladi ulamolar bir qismi xuftonni vaqti yana bir qismi yarimi kecha vaqti bo'ladi yana bir qismi saharlik vaqti to bomdodgacha mana shu uchdan bir qism oxirgi uchdan bir qismi demak tahajjud vaqti hisoblanadi chunki u paytda har qanday odam uxlaydi ishdan kech kelgan odam ham faraz qiling birda uxlaydida yo o'n ikkida uxlaydida har qanday shaharlik ham uxlaydida o'n ikkigacha yurishi mumkin ag'da bag'da aynalib oxiri o'n ikkidan keyin uxlaydi demak hamma uxlaydigan payt tongga yaqin hamma shirin uyquda bo'ladi shuning uchun alloh azza va jalla bizlarga mana shu tongni qadrli qilib berdi hatto bomdod namozini ham shunga kirgizib qo'ydi bomdoddan avvalgi vaqt mana saharlik vaqt shuning uchun olloh kitobida tongga qasam ichgan val fajr degan tongga qasam ichib aytaman degan agar qadrli narsa bo'lmaganda olloh qasam ichmagan bo'ladi shuning uchun aziz birodarlar musulmonni barokatiga nima sabab bo'ladi kim uyda vahli turishlikni odat qilgan bo'lsa olloh uni ishiga va boshqa umriga va moliga joniga olloh baroka beraveradi buni ham meditsina tomonidan aytilganda kim erta vahli tursa eng toza eng musaffo bo'lgan havodan bahra oladi ko'rpani ichidagi havo qandayyu tashqariga chiqqandagi havo qanaqa ikkalasini farqi yer bilan osmoncha farqi bor bu tanga ham foyda molga ham foyda umr rizqiga ham foyda shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhissalom saharlik qilinglar chunki saharlikda baraka bor deganlari mana shu barcha ulamolarni hayotini o'rgansak ular vahli turishlikni odat qilganlar bizda hozir odat bo'lib ketyapti yosh yosh yigitlar yosh yosh qizlar kech yarim kechasigacha yo sang'iydi yo internet olamiga sho'ng'ib ketadi keyin nima bo'ladi vaqtli turolmaydi quyosh chiqib bo'lib neza bo'yli ko'tarilib bo'lgandan keyin ana keyin sekin turishga harakat qiladi unda qanday baraka bo'ladi milliard pul topmaydimi qanday baraka bo'ladi shuning uchun aziz birodarlar saharlikka hech ham erinmaslik kerak saharlikka turishlik ham bir jasorat bir katta matonat bir katta qahramonlik haqiqiy qahramonlik mana shu o'zi aslida odamlar chempion bo'laman deb o'zi barobar yuz kilo yo ikki yuz kilolik toshlarni ko'tarib mashq qilib chempion bo'lishga harakat qilyapti biz esa yuz gram yoki ikki yuz gramm bo'lgan tepamizdagi ko'rpani olib tashlanmayapmizmi qahramon bo'lmaymiz bunda mana shuni olib tashlasak agar shunday egnimizdan yani ana endi haqiqiy qahramonlik shu bo'ladi o'zi eng zo'r qahramonlik shu şu. o'zimiz shunga odat qilsak azizlar va ahlimizda ham odat qildirsak farzandlarimiz ham xuddi shu yo'ldan ketadi va ahli turadi bu sahar vaqtida uxlab qolish barakani kesib qo'yar ekan ishlaveramiz mehnat qilaveramizu baraka ko'tariladi lekin buni aksi bo'lsachi alloh taolo umrga ham sog'likka ham hammasiga baraka beradi oldingi ota bobolarimizni olloh rahmat qilsin shuning uchun bitta ketmon bilan alloh rizqini o'n beshta bolasini rizqini beravergan bir dona ketmon bilan hozir qo'limizda telefon tagimizda moshina yana nimadir hali chet el hali bag'dan biznes zo'r boshqa zo'ru lekin barakani yaxshilab o'ylasak yo'q halovat ham yo'q baraka ham yo'q xotirjamlik ham yo'q shuning uchun aziz birodarlar bizga ta alloh taolo imkoniyatni berib qo'yibdi mana shu saharlik vaqti ham barokatli vaqt bir marta turib o'rindan yaxshilab yuz qo'lni yuvib mayli agar tahorat qilolmasak ham yuz qo'lni yuvib yaxshilab niyat bilan chiroyli qilib saharlikni qilib agar eplolmasak bir qultum suv bir burda nonni yeb bo'lsa ham saharlik qilib duo qilib ana endi bomdodga uxlab qolmasdan yana duo qilib bo'lgandan keyin himmatimiz jo'ssa masjidga kelaylik agar bunga eplolmasak yana boshqatdan tahorat qilib zikr aytib o'tirguncha bomdod vaqti kiradi ana bomdodni o'qib olsak ana keyin maqsad hosil bo'ladi qani endi bomdod o'qilgandan keyin birdaniga uxlamasdan bir, bir yumushimizni bajarib quyoshni chiqarib quyosh mukammal chiqib bo'lgandan keyin uxlasak bu boshqa masala o'zi eng zo'r uyqu qachon desa eng haqiqiy zo'r mukammal uyquni payg'ambarimiz alayhissalomni hayotlaridan ko'ramiz rasulimiz alayhissalom doim uxlaydigan odatlari qaylula uyqusi bor bu peshin namozidan keyin bo'ladi quyosh tikka kelgan paytda biz mana hozir hammamiz kechasi uyqusi yuz foiz kechasi uxlaydi odamlar yuz foiz hatto bemor odam ham uxlab qoladi kechasi bizda kechasi tasavvur qilaiz hatto birovni eshigiga taqillatib borishga ham odam hajolat bo'ladi uxlab qolgan bo'lsa arablarda xuddi shu qoida kunduzi ham peshindan keyin o'sha qayluvlar uyqusi qanday bo'lsa kechqurun qanday bo'lsa ularda ham shunday chunki issiq mamlakat bo'lgani uchun mana shunday holatni odat qilgan bu qaylular nimaga yordam beradi desa mana hozirga o'xshagan ibodatlarga yordam beradi va tahajjudga turishlikka yordam beradi mana ko'raylikda buni tagida hammasini tagida go'zal go'zal hikmatlar bor alloh azza va vajallardan so'raymiz oxirgi o'n kunlikda turibmiz ekan shu oxirgi o'n kunligimizda ham olloh rozi bo'ladigan darajada chiroyli ibodatlar bilan go'zal amallar bilan hayit namozlarini mukammal chiroyli ado etib ollohni mukofotini olib gunohdan xoli bo'lib yangi tug'ilgan chaqaloq singari gunohdan poklanib chiqishligimizni الله بارشا بارشا لرمزجا برابر لكتا نصيب ميسر أيلسا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على وسلم على رسولنا سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين